Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli mijozlar. Bugun sizlar bilan yana sexdan ishlarni boshlab olamiz. Oxirgi qo'yilgan montaj ishlarimizni ozgina ishlari bor. Suvoq ishlari bor, to'g'rirog'i. Ular bitgandan keyin charalarini o'rnatib, keyin bitta obzor qilib chiqaramiz. Ungacha 2-3 kun vaqt bor, shuni hisobiga keyingi ishlarimizni tayyorlab turamiz. Vaqt bekor ketmasin. Bugungi ishlarimiz, bizni ko'rib turganmisiz, Husniddin aka, sizni ishlaringizni boshlaymiz, xudo xohlasa. Hozir nima ishlar qilinadi, bu qator tanishtirib, keyin ishni boshlaymiz. Ishlarimiz, xullas, 6 ta romimiz bor. Plast, Alux antrazit svetda bo'ladi. Tabrasga bittasi atkidnoy mexanizmda ochiladi. Eshiklarimiz bor. 2 qanotlik, 3 ta bir qanotli eshiklarimiz bor. Bular alyumin bo'ladi, bulari plast. Shu ishlarni xudo xohlasa boshlab olamiz. Men videoni boshlashimdan oldin profillar kesib tayyorladim, romlarni profilini. Sababi kesish unaqangi bir qiyin ish emas. Shu joydan razmerga qo'ydik. Kerakli razmerlar bilan gras qilib kesib, mana tayyorlab olganmiz. Romlarimizni bo'yi, eni hammasini kesdim. Ko'rsatib o'tirgan ancha vaqt ketadi. Profilimiz 4 kamerali Quattro seriyadagi profil. Issiq seriya hisoblanadi. Biz O'zbekiston sharoitida foydalansa bo'ladi. Zavod tomonidan ham tavsiya qilingan sifati yaxshi profil. Mana ko'rib turibsizlar, 6 ta romimizni bu tomonda bo'ylari, enlari tayyor bo'ldi. Metallarni kesyapman, metallari ham Akfani o'zini, usilini zavodskiy o'zini metaldan qalin, mana ko'rib turibsizlar, mana bunaqa qovurg'alari bo'ladi. Akfani metalini bu metalli deformatsiya bo'lishiga to'sqinlik qiladi, mustahkamligini oshiradi bu narsa. Ham bu zanglashi ancha qiyin, shunaqa zanglamaydigan qilib tayyorlangan. Mana bu bo'ylarini kesdim. Enlarini kesyapman hozir. Enlarini ham bitta kesib tayyorlandim. Qolganlarini kesib turib, uyi metallarni joylab, payka qilishni ham boshlasak bo'ladi. Tobularni kesgunimcha paykani yoqib qo'yaman, ozgina qizib tayyor bo'lib turadi va keyin ishni boshlasak bo'laveradi. Ungacha metallarni kesib tayyorlab olaman. Oxirgi qilingan zakazimizni 2 qavatli bino edi. Ularni birinchi qavatini o'rnatib bo'ldim. Xudo xohlasa oynalari hamma shatlanka bo'lgan. Birinchi qavati bo'ldi. Ikkinchi qavatini ham xudo xohlasa jicha zatilka ustalarda suvoq ishlari bor. Romlar loy bo'lmasin deb qo'yilmadi. Bitgandan keyin ikkinchi etajni ham qo'yamizda, keyin bitta polni bitta obzor qilib video tayyorlayman. Hozirlar bilan endi metallarni kesib ishlarni boshlaymiz. Joyga operatorimizga joylayman. O'rtoqlar, videolarimiz montajsiz qo'yiladi. Xato kamchiliklar bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. Uzr so'ragan holda mana sizlar bilan ishlarni boshlaymiz. Shu joyga qo'ysam ko'rinishi oson. Metallarni kesishda ichidan o'lchaganimizdan keyin ikki santimetr minus qilinadi. Deylik gradus kesganimizdan keyin ikki tomoni 110 chiqqan bo'lsa 108dan kesamiz. Hozir menda как раз 110 chiqqan, 108dan qilib metal kesishim kerak. İkkita kesganman, yana 10 dona shunaqa razmerda kesishim kerak. To'liqroq yaxshiroq o'rganaman deganlar kanalga obuna bo'linglar. Kanalda tushuntirib, har bitta mayda elementlargacha tushuntirib qilingan videolarimiz bor. Kerak bo'lgan saroyim bo'ladi.
obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz, like bosib qo'llab turamiz. Ortada bana metallar kesildi. İşte üçte yana kesişim gerek. Çözülüp getirdi biz videolarımız. Şunu soğuyu. Bazı metallar katırıştı boşluk dur ama. Ki yana alakı da katırışlardı, kesişlerdi. Kurtatı bu torunumuz. Bölge joylaştıralım. Doğrudan görünüp duralım.
negatif yozadiganlar bor. Mana metalimiz, akfani o'ziniki mana ichini mana bunaqangi pechatlari bilan keladi. Metallический усилитель qalinligi 1 mm o'lchami mana yozilgan kosa metalimiz. Mustahkamligini ham ovozdan bilsa bo'ladi metalni. Metallarni bunaqa orqa tomonidan qattiq qilamiz. Metallarni har doim o'zi boricha orqa tomondan qatirish kerak, ozgina zigzag qilib qatirsa mustahkamligi yana ham oshadi. İşte boyunu tayyorladık, yani işte yeniden tayyorlayalımız.
Do'stlar, mana xullas mashhur ko'rinishda tayyorlanadi. Hamma karkazlarimiz metallar solib, 100% orqalaridan samarizlanib, pishiq qilib tayyorlaymiz va ularni keyin payka qilishni ham boshlaymiz. Masalan, endi payka qilish jarayonini ozgina ko'rsatamiz. Mana mana shu joyda sizlarga boshlaymiz. Undan avval kompressorni ulayman. Ozgina shovqin bo'ladi. Keyin ishni boshlasak bo'ladi. Bu stalogimiz pnevmatik havo bilan ishlaydi. Nuqsoniga hozir kompressorni ulayman. Kompressor havo sazlab qoldi. Bachoyiga endi shu bilan shu payt bemalol ishlab turadi. Qancha burchagimiz payka qilib yopishtirib oldik. Bitta burchakni payka qilib yopishtirib olgani o'rtacha 1 daqiqa vaqt ketadi.
ikkala burchaklarni bitta qilib yopishtirib olamiz. Burchagini payka qilyapmiz, shu bilan romimizni birinchi karkasi tayyor bo'ladi. Shu romimizdan keyin razmer chiqarib turib, qolganlarini o'rtaliklarini kesib tursak bo'ladi. Birinchi karkasimiz tayyor bo'ldi. Qolganlari ham xuddi shu ko'rinishda qilib tayyorlanadi. Mana o'rtalar. Endi bunaqadan bizda 6 ta bor, hali ularni qolganini, metallarni ham qatirish kerak. Ancha vaqtim ketadi endi buni hammasini ko'rsatib o'tirgani. Ancha vaqt cho'zilib ketadi. O'rtoqlar, xullas shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, tevadagi raqamlar bilan bog'laninglar. Ishlar bo'lsa, sifatli qilib bitkizib berishga harakat qilamiz. Hozircha bugunchalik qilingan sexdagi ishlardan ko'rsatadigan ishlarimiz shular. Bularning karkasi tayyorlangandan keyin
o'rtalilarni kesish boshlanadi. Shu paytlarda xudo xolasi yana qisqacha video qilib chiqarib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.